Assalomu alaykum, qadrli Olam sport YouTube kanali kuzatuvchilari. Bugun Toshkent shahrida joylashgan Turin Politexnika universitetida yulduzlar o'rtasida Like Cup musobaqasining hal qiluvchi bellashuvlari bo'lib o'tmoqda. Ayni dam 3-chi o'rin uchun kurashda Sahna Stendap jamoasi Sariq bola jamoasiga qarshi bahs olib bormoqda. Birozdan so'ng final bellashuvida Arslan jamoasi katta bollarga qarshi maydonda to'p suradi. Bugungi ushbu uchrashuvlardan maxsus roliklar hamda intervyularni bizda kuzatib boring. Umuman turnirga shunchaki qiziqish bilan turnirga taklif qilishgani uchun kelgan edik. O'ylamagan edik bunaqa uzoqgacha kelamiz va qizishib ketamiz deb. Umuman yutqizmadik, eng katta g'alabamiz shu. Qolgani u yog'i uje taqdirimiz qanaqa bo'lsa shunaqa bo'ldi. Eng yaxshi o'yinchi. Thank you.
Endi o'yinni ko'rganlar bo'lsa, o'zingizni ko'rib, o'zingizni to'g'ri xulosa chiqarasizlar. Adolatli bo'ldimi, insofli bo'ldimi, insofsiz bo'ldimi? Qolgani shu turnir o'tkazayotganlarga, hakamlarga va ko'rib turganlarga ayon. Siz uchun ushbu musobaqaning eng yaxshi futbolchisi kim bo'ldi? Men uchun eng yaxshi futbolchi bizani komandadagi Nazarov, Ozod, Zo'rin. Lightup turniri mobaynidagi barcha uchrashuvlar murosasizligi bilan ajralib turdi. Ba'zi o'yinlarda yirik hisob qayd etildi, 5-0 ga o'xshab, lekin o'sha o'yinlarda ham g'olib jamoa mag'lubiyatga uchragandan yaqqol ustun emas edi. Blogerlar, vaynerlar, artistlar hammasi do'stona ruhda to'p tepgani yoqdi. Eng yaxshi o'yinchi final taqdirini hal qilgan Alisher Uzoqov va Arslan jamoasi gollarga yetishadigan hujumlarni ko'proq tashkil qilgani uchun ham haqiqatdan chempion nomiga bos bo'ldi. Shunday turnirlar ko'p bo'lsin va ular xalqimizni xursand qilib yurishsin.